Birodarlar, opa singillar, mana shu giyohni yaxshilab eslab qolinglar. Jeltushnik deydi, buni qaranglar. Buni ha, bargini eslab qolinglar, bargini, manaki. Adashtirmanglar. Ha? Tushundingizmi? Manaki. Bu qanday kasalliklarga davo? Bilasizlarmi? Bu mana paroksirta bo'ladi-ku. Sizlar ixlos qilib ichinglar. Paroksirta, ya'niki yurak parogi. Keyin achok bo'ladi-ku, suv yig'iladi ayoqlaringizga, qayrlaringizga, qorningizga. Yurak og'rig'idan achok beradi-ku, mana shu serdechniy achoki, mana shu. Yana qasdan qanday kasalliklar qarang. Miokarda, nevrozi različnih etiyopiyati, yana serdit, yurak yetishmovchiligi, varikoz, bosh og'rig'i, bronxialni astma, tuberkulyoz, bu yurak yetishmovchiligi. Tak, yana nima deyilyapti qarang. Ishemiya kasalligi, aritmiya, stenokardiya. Vobshe, mana shunday ekanda xullas. Xo'sh, bu qanday ichiladi? Yuvib tozalab, soyada quritib, maydalab, oddiygina bir osh qoshig'ini 200 gram damlagan holda kun davomida bo'lib-bo'lib iching. Yurakdagi, yurakdan bo'lgan og'riqlar bor-ku, mana achoklar. Hammasi ketsa, yurak parog'iga ichib ko'ring. Bepul-ku. Xudo xolos, hammasi yaxshi bo'ladi.